Well, good day, dear students. How are you? Are you okay? Okay. Okay. Today is 20th of October, now English lesson. And before beginning our lesson, I would like to introduce myself. My name is Khansolo Sunaim Muzakova, and today's our new sim is lesson 1. But before lesson 1, you should know why should we learn English? Nima uchun biz ingliz tilini o'rganishimiz kerak? Bu bizga kerakmi? Ingliz tili haqida umuman informatsiya beraman. Demak, kirib bo'lgan bo'lsalaring, demonstratsiya yoqamiz. Albatta, modulda hamma narsani skachab qilib, zadaniya olgansizlar. Men shunaqa qilib umid qilaman. Tekshirganimda skachab etilgan ekan. Demak, sizlar bugungi mavzu haqida informatsiyaga egasiz. Demak, tushunmaganni tushuntirib o'taman. Birinchi, English is essential for us. Ingliz tili bizlar uchun zaruriy. Information about English. Ingliz tili haqida informatsiya. Til bu nima? Language is our primary source of communication. Demak, biz kommunikatsiya qiladigan bu qurol. Bir-birimiz bilan aloqa qilishimiz uchun tildan foydalanamiz. Fikrlarimizni bildiramiz. Demak, there are thousands of languages in the world. Minglagan tillar bor dunyoda. Har bir davlatning o'zining milliy tili bor. Demak, ingliz tili nima uchun davlatlararo, millatlararo umuman hammaga tengdek til hisoblanib ketgan? Nimaga o'zbek tili emas? Nimaga shved yoki nemis tili emas? Iminni, ya'ni ayniqsa ingliz tili. Sababi, demak, ingliz tilini hozir dunyo yuzi bo'yicha hamma davlatlarda ikkinchi til sifatida o'rgatilyapti. Shuni ham sabablarini ko'rsatib o'taman. Nima uchun ingliz tili ahamiyatli ekanligini 6 ta sababini ko'rsatib o'tganman. Mana birinchi, it's an international common tongue. Birinchi, davlatlararo umumiy til. It is the language of akademiya tili. It gives you access to a wealth of written media, online and printed. It comes in handy when traveling. It's essential if you want to work in international business or commerce. Okay. Demak, birinchi davlatlararo til, ikkinchi akademiya tili, uchinchi siz yozma mediada ham shu ingliz tilini ko'rasiz. Demak, online, YouTube xohlagan saytlarda ko'proq ingliz tilida aytiladi. Nimasi yangi bosmadan chiqqan kitoblar bo'lsin, hammasi ingliz tilida aytiladi. Agar siz o'zingiz bilimingizni oshirishni va shu bilimingiz orqali boylik orttirishni xohlasangiz, ingliz tilini o'rganishingiz kerak. Bu sizga boylik olib keladigan til. It comes in handy when traveling. Sayohat etgan paytingizda bu sizlarga qurol bo'ladi. Masalan, siz Shvetsiyaga ketdingiz sayohatga yoki boshqa mamlakatlarga, davlatlarga ketdingiz, lekin u yerning tili, ona tili, boshqa tili bo'lgan bilan ingliz tilida bemalol gaplasha oladi. Rivojlangan mamlakatlarning hammasida ingliz tilida bemalol gaplasha oladi. Shuning uchun ham u yerda o'rgatilyapti. O'rganilib bo'lingan bo'lsa ham yanada ham kengroq o'rgatilyapti. It is essential if you want to work in international business or commerce. Ingliz tili siz uchun ahamiyatli agar siz davlatlararo savdo-sotiq biznesingizni yo'lga qo'ymoqchi bo'lsangiz. It is the language of Hollywood. Hollywoodning bu tili. Endi shular haqida qisqacha har bir punkt haqida mana qisqacha fikrlar bildirilib o'tilgan. Masalan, 360 million odam bu umumiy yuzi bo'yicha o'zining ona tili sifatida gapiradi. Masalan, bizning ona tilimiz o'zbek tili, qoraqalpoq tili bo'lsa, ularning 360 million odamning o'zining ona tili ingliz tili. Endi 1,5 milliard odam esa ingliz tilida bemalol gaplasha oladi. Endi hozirda soni juda ham ko'payyapti, kundan kunga. Ona tili sifatida gaplasha oladi, shu darajada gaplasha oladi. Endi mana nimasini ko'rsatib o'tganman.
qaraydigan bo'lsangiz, tablitsada protsentlar ko'rsatib ketdim. Ingliz tilida gapiruvchilar AQShda 94.2%, Indiyada 10.35%, countries Pakistan 49%, Nigeria 53%, United Kingdom 97.74%, Philippines 56.63%, Germany 64%, Bangladesh 18%, Canada 85%, Egypt 35%, France 39%, Italy 34%, Ghana 66.67%, Australia 97.3%, Thailand 27.16%, South Africa 31%. Deyarli 50%dan kamrog'i shu davlatlarda ingliz tilida judayam yaxshi gapirishadi. O'z ona tilidagi gaplashadi. Mana O'zbekistonga ham keldi, judayam ko'p yoshlarimiz ingliz tilida bemalol gaplashadi. O'zini spetsi kimyo yoki biologiya yoki konchilik ishi bo'lgani bilan IELTS saferni olib, o'zini bilim darajasini ko'rsatib qo'yapti. Demak, shu ingliz tilida bemalol o'zingni nimangni, maxsus faningni bilganing judayam senga foyda keltiradi. Investitsiya kiritishda asosan siz chet davlatlar bilan ishlashingiz osonlashib, o'zingizni biznesingizni, shaxsiy biznesingizni yo'lga osongina qo'yib olasiz. It is the language of academy. Universitet bo'lsin, institutlar bo'lsin, kollej, litseylar, maktablar hammasida ingliz tilida o'rgatiladi. Hamma davlatlarda. Demak, 2010 yilga kelib 90% umumta'lim maktablarining primary school students Yevropada bo'lsa ham ingliz tilida maktab ta'limlanadigan 73% juda yaxshi gaplashadigan darajada bo'lgan edi. Test olingan edi. Dunyo yuzining adabiyotlari ham ingliz tilida yoziladigan bo'lib ketdi. Dunyo yuzi bo'yicha adabiyotlar. Endi bir nimaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Nima uchun bitta ingliz tili boshqa til emas, именно ingliz tili dunyo yuzlik til bo'lyapti. Sababi siz tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak, English demak Angliyada Britaniya qirolligi bo'lib, ular AQShni, Kanadani, Avstraliyani, Indiyani juda ham ko'p davlatlarni bosib olgan. Invaded degan bosib olishgan va ular demak bosib olishib, demak they organized that all the invaded countries should speak in their language. And ularning bosib olgan davlatlari ingliz tilida gaplashish uchun, bir-biri bilan muloqot qilishlari uchun, demak, bog'dar soatib hamma narsani ingliz tilida olib borishgan. Demak, shu bosib olgan davlatlari ingliz tili ular uchun oson bo'lgan va bir-biri bilan muloqot qilgan. Shu davrdan buyon, demak, ota-bobolaridan o'tib, ingliz tili ikkinchi til sifatida gaplasha oladigan bo'lib ketdi. Yana shunchadan ko'p davlatlar, rivojlangan davlatlar Angliyaning koloniyasida bo'lgan, qarab turibsiz, AQSh mana rivojlangan davlatlar albatta shu ingliz tilida bemalol gaplasha olgan bo'lgani uchun ham ko'p davlatlar biladigan bo'lgani uchun ham English is an international language. Ingliz tili bu davlatlar orasida hisoblanadi. Endi shu nimani ham ko'rib o'tamiz. Yana protsentlarda ham ko'rsatilgan. Is English essential for us? Yes, surely essential.
And I have just given you 6 reasons why English is essential. Because English is so popular that most countries, especially developed countries, can easily speak in English. And so if you want to improve in the top of your business, you should learn English. Ingliz tilini albatta o'rganishingiz shart. Mana protsentlarda ham ko'rsatib o'tdim, qancha davlat ingliz tilida gaplashadi. Eng kami mana 31%, mana 27%. Demak, davlatning shuncha odami as a native speaker, demak, native ya'ni ona tili sifatida ham juda ham yaxshi gaplashiladi. Rivojlangan davlatlarning hammasida ingliz tili is a second language, ikkinchi tili hisoblanadi. Yana modulga qaytamiz. Moduldan mana tushuntirdim, kirish ingliz tili nima uchun zaruriy ekanligini. Endi bugungi mavzu lesson 1 Independence Day. Please write today's date. Bugungi sana 20th of October, 20 oktyabr va lesson 1 Independence Day. Nima degani? Can you translate Independence Day? Mustaqillik. Yes, you write mustaqillik kuni. Day kuni. When do we celebrate our Independence Day? When do we celebrate? Qachon bayramlaymiz? 1st of September. 1 sentyabr. We declared our Independence Day in 1991. 1981 91 yili nima qildik? E'lon qildik. 1 sentyabr biza umumiy mustaqillik kunimiz. O'zbekiston Respublikasining mustaqillik kuni. Yana mavzu bo'yicha savollar to'plami, glossariy, mavzuga oid asosiy va qo'shimcha adabiyotlar, internet materiallar, presentation, fan mavzusiga oid audio-video materiallar va video ma'ruzalar, test hammasi uchun mustaqillik kuni uchun bag'ishlanib ko'rsatiladi. Demak, sizlar agar shuni downloaded, if you downloaded, you can easily answer for my questions. Agar siz uni skачать qilib olgan bo'lsalaringiz, tez so'roqqa osongina javob bera olasizlar. Ikkinchi savol sizlarga. What kind of national symbols do you know? National symbols. Qanday milliy simbollarimiz bor? Milliy bayroq nima deyiladi? National flag. National anthem. Yes? Do you know anthem? Who is the author of national anthem? Who is the author of national anthem? Milliy himning avtori kim? Himning avtori kim? Mutal Burxonov. Mutal Burxonov bu he was a composer. Mutal Burxon composer and Abdullah Aripov is the author of our national anthem. Okay. How many republic and regions has Uzbekistan? Necha respublika va viloyat bor O'zbekistonda? 12. In English. 12 in English. Nima bo'ladi? Inglizchasiga 12? 12. How many republic? Necha respublika bor? Avtonom respublika. One republic, yes? Karakalpakstan Autonomic Republic, yes? Okay. Yes. To'g'ri. Demak, sizdan mavzu bu yerda hammasi ko'rsatilgan. Endi glossariy. Har bir darsda glossariy ko'rishib, yozib olishinglar kerak. Glossariy bu yangi so'zlar. Har bir darsda yangi so'z o'rganib borsalaring, nimalaringiz sizni ingliz tilida gaplasha olishingiz o'sadi. You can improve your speaking.
by learning new words. Festive, adjective. Something that is festive is special. Bu maxsus, rang-barang, qiziqarli deganini bildiradi. Bu sifat. Judayam maxsus, qiziqarli, festive. Festival degan so'zni bilasiz, ha? Festival bu qiziqarli bir namoyish qilinadigan, bayramlanadigan narsa. Demak, festive shu festival so'zidan olingan. Bu qiziqarli degan. Fascinating judayam qiziqarli degani. Extremely interesting. If you describe something as fascinating, you find it very interesting and attractive, and your thoughts tend to concentrate on it. Excitable. Excite degani bu nima qilish, vaqtni judayam qiziqarli o'tkazish, shodlanish deganini bildiradi. Responding too readily to something new or stimulating. Easily excited. If you describe someone as excitable, you mean that they behave in a rather nervous way and became excited very easily. Judayam nima deydi? Energichniy odamlarni excitable deydi. Demak, excitable person deydi. Treat. Treat degani meditsina tili bilan aytadigan bo'lsak, bu kasallikdan davolanish. Bu yerda treat birovning yetishmaydigan narsasi bilan ta'minlash, birovni ta'min qilish. Demak, bu fe'l. Hurt degani bu fe'l. Unheeded. Heard or noticed but disregarded. If you say that something such as a warning or danger goes unheeded, you mean that it hasn't been taken seriously or dealt with. Demak, heard or noticed but disregarded. Eshitilgan yoki sezilgan, lekin judayam asosiy emas. Consistent. O'ziga ishongan odamni consistent deydi. Bilimli, ingliz tilida bemalol gapira oladi, o'zini qayerda qanday qilib tutishni biladi. Demak, o'ziga ishongan bu consistent. Implementation bu so'z turkumi bo'lib, the process of putting a decision or plan into effect, execution. Demak, bu rejani kuch bilan amalga oshirish deganini bildiradi. Implementation kuch solib amalga oshirish. Anticipation bu nima? Bu judayam o'zingga qoniqarli darajada nima deydi? Qoniqishda, bir nimadan qoniqish. Qoniqarli narsa ot bo'lgani shu. Удовлетворение deydi-ku. Spectacular. Beautiful in a dramatic and eye-catching way. Bu ko'rgan paytimizda judayam chiroyli va ko'zga tortadigan, deydi-ku, ko'zga yaqin chiroyli narsa. An event such as a pageant or a musical produced on a large scale and with striking effects. Bu shunday namoyish desa ham bo'ladi, judayam muzikalniy, ya'ni musiqaviy keng darajada namoyish etiladigan bu nima? Jarayon. Completion. Complete deydi, to'liqtir degani, complete degani to'liqtir, bajar. Completion ot so'z turkumi bo'lganida bu to'liqtirma, to'ldirilgan narsa deb перевод qilsa ham bo'ladi, tarjima qilsa bo'ladi. The action or process of completing or finishing something. Demak, bir nimani to'liqtirish degani, to'liqtirilgan narsa bu completion. Demak, har bir darsda shunaqa qilib kamida 10 so'zdan o'tib qolsa, juda ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Shu 10 ta so'zga gap tuzishingiz kerak. You make up sentence using these 10 words. Continue. Glossary bu new words, toza so'zlar edi. Endi tests. Grammatikadan yozib olinglar. Grammatikadan
Tense bu zamon. Ingliz tilida zamonlar mavjud. Present, past, future. Hozirgi, o'tgan, kelar zaman. Endi turlari bor. Simple, oddiy, continuous, davomiy, perfect, tugallangan, perfect continuous, tugallanib davom etgan. Demak, shu formalarida bu tovus ichidagi fe'llarni ma'nosiga qarab qo'llash kerak. Endi aytadigan bo'lsam, present hozirgi oddiy zamon bu yerda va hozirgi davom etuvchi zamon, o'tgan oddiy zamon, o'tgan davom etuvchi zamonlar bu yerda qo'llanilgan. Shu to'rtta zamon haqida kichkina tushuntirma bermoqchiman. Present simple doimiy takrorlanadigan ish harakatini bildiradi. Subject plus verb SES. I go, he goes to university every day. Har kuni men u universitetga boramiz. Ega plus fe'lga s yoki es qo'shiladi. Present continuous. So'roq shakli present simple ning do does egani oldiga chiqib ketadi. Asosiy fe'ldagi ses does ga o'tadi. Agar he she it bo'lsa, bo'lishish shakli esa subject plus don't doesn't plus verb. I don't like strawberry. Man klubnikani yaxshi ko'rmayman, qulupnayni yaxshi ko'rmayman. He doesn't like me. U meni yaxshi ko'rmaydi, uni yoqtirmaydi. Demak, doesn't bo'lsa like tagi s doesga o'tib ketadi. Endi hozirgi davom etuvchi zamon now, at the moment, look keywords, ya'ni signal so'zlari bilan qo'llaniladi. Masalan, look, the birds are flying. Qaranglar, qushlar uchib kelyapti. Hozirgi davom etuvchi zamonda ko'zimiz oldida davom etayotgan ish harakatlarini bildiradi. Masalan, uning strukturasi subject ega plus am is up plus fe'l verb plus verb ing. I am speaking English. Man ingliz tilida gapiryapman. Subject I am speaking fe'lga ing qo'shdim. So'roq shakli emizda egani oldiga chiqib ketish orqali yasaladi. Are you speaking English? Is she sleeping? U uxlayaptimi? Now qo'shib olsa ham bo'ladi. Masalan, is she sleeping now? U uxlayaptimi hozir? Listen, somebody is knocking at the door. Listen da bilsa bo'ladi. Tinglang, kimdir eshikni taqillayapti. Demak, tinglang bu signal so'z bo'lsin sizga. Izda present continuous qo'llaniladi. Endi bu so'roq qo'shish shakli aytildi. Endi past simple. Past o'tgan oddiy zamon, o'tganda boshlanib, o'tganda tugallangan ish harakatni bildiradi. Men o'qishga kirdim. Kecha men universitetga bordim. 1 soat oldin kitob sotib oldim. Demak, boshlanib tugallandi, vaqti aniq ko'rsatilsa past simple bo'ladi. Endi uning strukturasi subject verb ed, to'g'ri fe'l bo'lsa ed qo'shiladi. Noto'g'ri fe'llar ikkinchi tur orqali yasaladi. Masalan, go borish, went bordim. So'roq shakli did orqali yasaladi. Did egani oldiga chiqib ketsa, asosiy fe'l hozirgi zamon formasiga tushadi. Did you go to school yesterday? Kecha siz nimaga o'qishga bordingizmi? Yes, I went to school yesterday. Ha, men borgan edim kecha o'qishga. Yana bo'lishish shakli didn't orqali yasaladi. I didn't go to school yesterday. Men o'qishga bormagan edim. Endi past continuous o'tgan davom etuvchi zamon bu subject was, were plus verb ing. O'tganda belgili vaqtda ish harakatning davom etganligini, tugallamaganligini bildiradi. Masalan, kecha soat 5 da telefon qildim, nima qilayotgan edingiz? What were you doing at 5 o'clock yesterday? I was sleeping. Men uxlayotgan edim. Yoki while bilan ikkita davomiy ish harakat birgalikda qo'llansa ham bo'ladi. I was sleeping while my mother was cooking dinner. Men uxlayotgan edim, oyim ovqat tayyorlayotgan edi. Ikkita davomiy ish harakat birgalikda qo'llanilsa while bilan bog'lanadi. Endi
qandaydir bir qisqa ish harakat bilan ham qo'llaniladi past continuous, past simple birgalikda. Masalan, siz tushuntirayotganingizda o'quvchingiz kelib qolgan bo'lsa, masalan, men aytaman, when I was explaining new scene, my student came in. Demak, came in kelib bo'ldi, past simple'da qisqa tugallangan ish harakat. Tushuntirayotgan paytim to'liq tugallamagan, I was teaching. Demak, shunday qilib qo'llanilishi mumkin. Bu mashqni shu zamonlarni qo'llab yozishingiz kerak. Endi qo'shamiz. Demak, bugungi mavzu tushunarli bo'ldimi? Do you have any questions? Yes. Yes. Do you have any questions? So'roqlar bormi deyapman. Bor? No? You don't have any questions. Do you want to learn English? Ingliz tilini o'rganishni xohlaysizmi? Do you want to learn English? Yes. If yes, you should learn by heart Yes. 10 words. Agar ha bo'lsa, kamida 10 ta so'zni yodlab olishingiz kerak. And every day you should listen conversations. Har kuni ingliz tilidagi без перевод deydi-ku, tarjimasiz nimalarni, dialoglarni eshiting, kinolarni ko'ring. Tushunish shart emas. Ko'proq tinglasangiz, harakat orqali tushunsa ham bo'ladi. Tushunarlimi? Is everything understandable? Okay, we can continue our lesson in the Moodle. For now, thank you for your attention. Goodbye. We can Goodbye. in the Moodle. Moodle'da davom etamiz.